Assalomu alaykum akalar. Mana biz xudo xolasa Jala hududi yangi obyektimizga keldik. Xudo xolasa bitganda videolarni ham qo'yib boramiz. Assalomu alaykum akalar. Mana biz bugun Jala hududi tumaniga absopga ishlarimizni o'rnatib berdik. 50 kvadrat chiqdi bu umumiy maydonimiz. 14 metrga 3,5 metr. Sizlar ko'rib baho berasizlar. Bu yerga общий narxi 10 million so'mga bitta bu yer. Uni ichiga fasativ plitkamiz, usta puli, bunga ketadigan tunikasi, hamma narsasi ichida bo'lib 10 million so'mga bitta. Bu suvga mo'yishing deganlarga bemalol suvga mo'yishi, bemalol yuvib ishlatilaveradi. Biz sokillarimizdan qildik mo'klik qilib. Bu narxi ichiga lak sepish xizmatimiz ham kiradi. Laklarni ham sepib, chiroyli qilib berdik. Xudo xolasa butun O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Aloqaga chiqa olasizlar. Pastda nomerlar qoldiramiz. Sog' bo'lasizlar. Uni Instagramda gapirib chiqishyapti akalar, bu liniyasiga deb bitta baho berasizlar. Bu liniyasiga ustalar bog'liq, tosh sifati emas.